Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar. Bugun Tandirchida 200 kvadrat bir etajli hovlimiz sotiladi. Pulini сразу oldindan aytaman. 410 million deb turibmiz, kelishadi. Uyimiz 100% remontdan chiqib turibdi. Uyimizni fasadlari ham yana chiroylatib zo'tib qo'yibdilar. Aynalarimiz aqua, eshiklarimiz ham demirli eshigini. Gaz, suv, svetdan muammo yo'q, transportdan ham muammo yo'q. Bismillah deb boshimiz обзор imizni. Eshigimiz oldindan ham yana стяжка bo'lgan, mana kanalizatsiya chiqqan. Bismillahirrohmanirrohim. Kirganda shunday bir ullu dalana kiramiz. Obunachilar, uyimizga yaxshilab e'tibor beramiz. Bu yonimizda yana умывальник, dalanimizdan ham отопление turibdi yana. Zamonaviy. Uyimiz hamma eshiklari bir xil российский eshikdan turibdi yana. Uyimizda ham biri laminat pol. Bu yonimizda bir ullu zali bor. Bu zalimdan ham отопление bor. Uyimizni ham biri мощный oboydan chiqib turibdi. Uyimizda svet yo'q ekan, hozir bir amallab tushiramiz. Kelsangiz, o'zingiz yaxshilab ko'rasiz. Bu yonimizda bir ullu спальня si bor yana. Bu спальня mizda ham отопление bor, oynasi. Bu yana qarang, koridori. Bu yonimizda vanna tualetini kafeldan chiqib turibdi yana. Ariston, unitaz, vanna, раковина top toza hamma narsasi. Дальше aytamiz. Yon tarafında yana bir ullu спальня si bor. Bu спальня mizda ham отопление bor. Oynasi boq tarafga qaragan. Yon tarafında bir ullu кухня si bor yana. Bu yonimizda стенной котел yana. Кухня sidan ham отопление bor. Bu yon tarafında bog' tarafini. Так, kimga kerak bo'lsa, ekran nomerlarimizni qo'yamiz, ikkab ko'rsatamiz. Esa shu an qilib televizorning esa sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. E'tibor uchun rahmat.